بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز دين قرداشلر محترم نمازخانلر معلومينيز كم Alloh subhanahu va taoloning fazli marhamati bilan yurtimizda juda ko'p ijobiy o'zgarishlar bo'lib bormoqda. Xususan diniy sohamizda ilm ma'rifat borasida, dinimizni o'rganish borasida yangi-yangi qadamlar, yangi-yangi marralarga o'tilyapti, alhamdulillah. Kuni kecha musulmonlar diniy idorasi tomonidan ayrim masjidlarda peshin va xufton namozlari oldidan yoki keyinidan dinimiz ta'limotlari, dinimiz ko'rsatmalari borasida ilmiy suhbat olib borish. Siz aziz mu'min musulmonlarga ilm ma'rifat ulashish borasida masjid xodimlariga muftiy hazratlari tomonlaridan topshiriqlar kelgan. Ana o'sha topshiriqni ijrosini ado etish uchun bugun mana bu suhbatni boshlab turibmiz. Suhbatni aslida muhtaram Ismoiljon domlamiz o'zlari olib bormoqchi edilar. Biroz bemorliklari sababli hozir qatnasha olmadilar, lekin biz bu topshiriqni kechiktirmaslik uchun bugundan boshlashga qaror qildik. Inshaalloh u kishi boshchiligida bu suhbatimiz davom etib boradi. Suhbatimiz mavzusi dinimiz ta'limotlarini o'rganish, ilm ma'rifat hosil qilish. Jumladan ming yillar osha, ya'ni asrlar osha yurtimizda amal qilib kelinayotgan Hanafi mazhabi, umuman mana shu mazhab borasidagi tushunchalar, bizda qabul qilingan ba'zi bir an'analar, urf-odatlar, mana shunga o'xshash dinimizga doirlari albatta. Ana o'shalar borasida tushuncha berib borishga harakat qilamiz va bugun barcha o'rganadigan ma'lumotlarimizga, ilmlarimizga debocha muqaddima sifatida ilm haqida suhbatlashmoqchimiz. Ilm. Ilm nima degani? Ilm bir narsani haqiqatini bor holicha bilish ilm bo'ladi. Masalan, mana shu masjidni ustunni oling. Shu ustunni siz agar beton bo'lib turgan, tosh bo'lib turgan ustunni agar siz yog'och deb o'ylasangiz, bu ilm bo'lmaydi. Uni aynan beton ekanini, tosh ekanini bilish, ya'ni haqiqat boricha bilish mana shu ilm bo'ladi. Boshqasi faraz bo'lishi mumkin, taxmin bo'lishi mumkin, lekin ilm bo'lishi uchun u demak haqiqatga mos ma'lumot bo'lishi kerak. Ilm Qur'oni Karimda dinimizda juda qadrlangan va islom dinichalik, Qur'oni Karimchalik, Rasul akram alayhissalotu vassalomning sunnatlarichalik ilmni qadrlagan, uni targ'ib qilgan, uni to'g'ri yo'nalishga solgan boshqa bu darajadagi, bu saviyadagi boshqa biror ta'limot, biror bir dinni topolmaysiz. Rasul akram alayhissalotu vassalom payg'ambar bo'lishlaridan oldin harf tanimagan edilar. Qarang, biror ustozga bormaganlar, biror kishidan ilm o'rganmaganlar. O'sha vaqtlarda Varaqa ibn Navfal, yana ba'zi bir kishilar bor edi, sanoqli bo'lsa ham, yozishni o'rgangan, o'qishni o'rgangan, ayrim oldingi ilohiy kitoblar, ko'rsatmalar, diniy ta'limotlardan xabardor kishilar bor edi. Sanoqli bo'lsa-da o'shunaqa insonlar bor edi, lekin Muhammad alayhissalotu vassalom undaylardan emasdilar. U zot alayhissalotu vassalom tamom harf tanimagan edilar. Lekin u kishiga kelayotgan birinchi vahiy qanday bo'lyapti? Iqro, bismillahir rohmanir rohim, iqro, o'qi. Rasul akram alayhissalotu vassalomga ushbu vahiy kelgan paytda Jabroil farishta payg'ambarimizni har gal qisib o'ziga tortib, qattiq qisib qo'yib yuborib, yana o'qi degan. Ulamolar mana shu hodisani hikmatini aytadilar.
Rasul akram aleyhissalatu vassalomni farishta o'ziga tortib, qattiq qisib qo'yib yuborib, keyin o'qi deyishlari bu uzotni vahiyga tayyorlash edi. Va ilm mashaqqat bilan bo'lishini o'qitish edi. Ilm yo'lida mashaqqat bo'ladi. Ilmni hosil qilishda o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ladi. Juda hamma yo'g'ni hamma rohatni joyiga qo'yib, ilm hosil qilinmaydi. Ulamolarimiz aytadilar, Odam alayhissalomni Alloh yaratganda farishtalarni unga u kishiga ta'zim o'laroq egilish, sajda qilishini buyurdi. Farishtalar bilan odamning o'rtasida nima taqqoslandi? Ilm. Alloh subhanahu va taolo borliqdagi narsalarni nomini so'radi farishtalardan. Ular Alloh sen bildirgandan boshqa narsani biz bilmaymiz deyishdi. Shunda Alloh odamga sen ayt dedi. Va odamga oldin o'zi o'rgatdi. Va allama adamal asma'a kullaha. Alloh odamga hamma ismlarni, ashyolarning ismlari deganda uni mohiyatlari bilan qo'shib o'rgatdi-da, sen gapir dedi. Ana odam gapirganida farishtalarni unga sajda qilishga buyurdi. Bu yerda odamni farishtalardan ustun qilgan narsa nima edi? Ilm edi. Lekin Odam alayhissalomga Alloh buyurdiki, sen borib farishtalarni oldiga borib, ularni oldiga bor, ulardan salom alikni o'rgan dedi. Qarang, o'zi Odam alayhissalomga farishtalarga bermagan ilmni berdi. Lekin salom farishtalarda bor odat edi. Salom alik. Alloh odamga aytdiki, borib farishtalarga farishtalarni oldiga borasan, ulardan salom alikni o'rganasan. Salom va o'sha salom alik seni avlodlaring uchun so'rashuv, ko'rishuv demak omili bo'ladi deb aytdi. Ulamolarimiz aytadilarki, mana shu joyda Alloh odamga o'rgatyapti. Ilm olish uchun qadam bosib boriladi, harakat qilinadi, mehnat qilinadi, keyin uni hosil qilinadi va mehnatga yarasha baraka va demak faiz, futuh, istifoda bo'ladi. Qur'oni Karimning birinchi oyati o'qi deb nozil bo'lingan ekan, Rasul akram alayhisolatu vasallam tabiiy holatda men o'qishni bilmayman dedilar. Chunki o'zot o'qishni harfni tanimagan edilar. Va oyat karima davom etdi. Uchinchi bor iqro o'qi deyilgandan keyin oyat karima davom etdi. Iqro bismi robbikal ladzi xalaq. O'qi oddiy o'qish emas ekan. O'qi seni yaratgan, yaratuvchi bo'lgan Robbing nomi bilan o'qi. Inson o'qir ekan, mana shu Bismi robbikal ladzi xalaq, yaratgan Robbing nomi bilan o'qi degan ko'rsatmaga amal qilmasa, ilmda istifoda yo'q. Bu dunyoda ayrim natijalarga erishish mumkin, lekin tom ma'noda ilmdan istifoda yo'q. Foydalanolmaydi. U foydasidan zarariga ko'proq hujjat bo'lishi mumkin. Shuning uchun ulamolar aytadiki, o'qi, Robbing nomi bilan o'qi, yaratgan Robbing nomi bilan o'qi deganda juda katta falsafa bor. Birinchidan, u ilm yaratuvchining ilmi. Buni unutma. Mana shu joyda bir nuqtani aytib ketamiz. Islomda dunyoviy, uxraviy degan ilm bormi? Islomda ko'pchilik o'ylagan dunyoviy, uxraviy degan ilm taqsimi yo'q. Bor, lekin ko'pchilik o'ylaganda emas. Ilm dunyo manfaati uchun bo'lsa, dunyo manfaati, obro' uchun, e'tibor uchun, pul, mol dunyo uchun bo'lsa, u ilm Qur'on ilmi bo'ladimi? Hadis ilmi bo'ladimi? Din, fiqh ilmi bo'ladimi? Dunyoviy ilm. Chunki uning manfaati dunyoda ko'zlanyapti. Agar shu ilmlardan oxiratni ko'zlasa, ana unda u oxirat ilmi bo'ladi. Ana shunday ahli ilm, talib ilm, oxirat ilm talibi bo'ladi. Ana shunday olim oxirat olimi bo'ladi. Endi inson dunyo narsalarini o'rganyapti. Matematikani o'rganyapti, hisob ilmini o'rganyapti, fadokiyatni o'rganyapti, lekin maqsadi oxirat. Allohning roziligi. Buni ilmi oxirat uxraviy ilm bo'ladi. Ana demak, ilm niyatga ko'ra, yo'nalishga ko'ra dunyoviy uxraviy bo'ladi. Lekin o'rganilayotgan ma'lumotga ko'ra dunyoviy uxraviy bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin diniy va tajribiy deb taqsimlasa bo'ladi. Ilm borliqdagi hamma ilm. Biz aytgan din ilmlari bo'lsin. Koinotdagi borliqdagi ilmlar bo'lsin, hammasi Allohning. Hammasi Allohning ilmi. Lekin birini
borliqqa sochib insonga o'rganishni, kashf qilishni buyurib qo'ygan. Inson o'zi uni kashf qiladi. Ikkinchisini, yana birini esa uni payg'ambarlarga nozil qilib, vahiy qilib, ular orqali insonlarga yetkazgan. Koinotda inson o'rganishi mumkin bo'lgan, aql bilan topishi bo'lgan ilmlarni Alloh vahiy qilib o'tirmagan. Vahiy qilmagan. Balki ularga ishora bergan, ularga targ'ib qilgan, lekin vahiyda insonni aqli topolmaydigan, aqli bilan faqat aqliga suyansa, u holda xatoga yo'l qo'yadigan ilmlarni Alloh payg'ambarlarga din o'laroq yuborgan va ta'lim bergan. Shuning uchun payg'ambarlar payg'ambarlar keltirgan ta'limotlar aqldan ustun bo'ladi, lekin aqlga zid bo'lmaydi. Aqldan ustun, lekin aqlga zid emas. Aql uni tasdiqlaydi. Bugun tasdiqlamasa ertaga tasdiqlaydi. Din keltirgan ma'lumotlar, din keltirgan irshod, ko'rsatmalar, din o'rgatgan hukm va ta'limotlarni aql hozir qabul qila olmasa ham, albatta uni tasdiqlaydi. Bir kun kelib tasdiqlaydi yoki hozir tasdiqlaydi. Sog'lom aql buni qabul qiladi. Islomda shuning uchun ilmni nihoyatda darajasi baland qo'yilgan. Nimaga? Chunki ilmni har qanaqasi, har qanday ilm nisbati Allohga boradi. Shuning uchun ilm Allohning sifatlaridan biridir. Ilm Allohning sifatlaridan biridir. Kim bu ilmdan qancha ko'p nasiba olsa, Allohni o'sha sifatidan, ilmidan ko'p nasiba olgan bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari haliga aytganimizdek, biror bir ustozdan ta'lim olmagan bo'lsalar ham, butun dunyoga o'zot muallim bo'ldilar. Sa'diy aytadilar: "Nigori manki ba maktab naraftu hat nanavisht va g'amza mas'ala omuz sad mudarris shud." Meni nigorim deydilar. Ya'ni meni mahbubim Muhammad alayhisolatu vasallam naraftu maktabga bormagan. Biror harf yozmagan ham. Lekin bir g'amza bilan, ya'ni bir vahiy bilan uzoq yuzlab mudarrislarga dars aytadigan bo'ldilar. Rasul akram alayhisolatu vasallam demak vahiy orqali ilm olgan bo'lsalar, uzoqdan keyingi barcha insonlar din ilmini uzoq alayhisolatu vasallamdan naql qilib o'rganadilar. Oldingi payg'ambarlardagi ilmlar ham vahiy bo'lgan edi, lekin ularda san'at uzilib qolgan edi. Ularda o'sha payg'ambardan olingan ilmni saqlash borasida ehtiyot choralari ko'rilmagan edi. Zero Alloh bu oldingi dinlarni muhofazasini, oldingi kitoblarni muhofazasini va'da qilmagan edi. Alloh Qur'onni, Islomni yuborar ekan, bu oxirgi din, oxirgi kitob, bu qiyomatgacha qolishi kerak. Shuning uchun uni muhofazasi uchun Alloh o'zi istagan bandalarini kamarbasta qildi. Va bugun muhtaram azizlar, biror bir din vakilida yo'q, musulmonlarda bor san'at bor. Har bitta oyat Rasul akram alayhisolatu vasallamning og'izlaridan qanday chiqqan bo'lsa, shunday tilovat qilinyapti. Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislari mazmun jihatidan saqlangan. Ba'zi bir o'zini Qur'oniy deb nomlagan safsatachilar bor. Hech ham Qur'oniy emas ular. Ular sunnatga zid bo'lgan insonlar, Qur'onga aloqasi yo'q. Chunki Qur'on sunnatga amal qilishni tasdiqlaydi, buyuradi. Sunnat zaif hadislar, to'qma hadislar aralashgani bilan u unga putur yetmagan. Uni mazmuni saqlanib qolgan. Imom Buxoriy, Imom Termiziy kabi ulamolarni ijtihodi harakati bilan sunnat saqlanib qolgan. Ana ilm bizga san'at bilan yetib kelyapti. Mana shuning uchun bu ilmdan bahra olganda muhtaram azizlar, mana shu joyda o'rganamiz. Biz ustozlardan o'rganganmiz. Ular ustozlardan shu san'at borib Rasululloh akram alayhisolatu vasallamga borib yetib boradi. Inshaalloh Imom Maturidiy, Imom Abu Hanifa haqida gapirganimizda biz ularni Rasulullohga bo'lgan san'atlarini aytib o'tamiz. Bizni bugundan boshlab mana shu joyda oladigan ilmimiz, esdan chiqarmaylik, bu Rasululloh akram alayhisolatu vasallamdan kelayotgan ilm, shundan nasibamizga yarashamiz, olamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ilmni juda ko'p targ'ib qilgan. Qul hal yastawilladina ya'lamuna walladina la ya'lamun. Bilganlar bilan bilmaganlar barobar bo'ladimi? Shu joyda Alloh biror qayt yo'q. Falon ilmni bilganlar bilan, piston ilmni bilmaganlar degan gap yo'q. Bilganlar bilan bilmagan barobar bo'ladimi? Barobar bo'lmaydi. Shuning uchun imkon qadar
bilishga harakat qilish kerak. Qur'on ilmni cheksizligini aytadi. Qur'on ilm cheksiz deydi. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Har bir ilm sohibi uzra ilm egasi bor. Qur'on bu bilan sen ilming har qanchaga yetsa ham o'zingdan ketmas. Sendan ustun bor. İlimde senden yukarı var. Bunu unutma deyip uqtiradi. İnsaniyet ilimde her kança yükselmesin, onun ilmi az ekenini Allah alahide takitleydi. وَمَا اُوْتِيْتُمْ مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Ey insanlar, sizlerge cüda cüda az ilim verilgen. Her kança ilimini köp egerleb, alımı zeberdes bulin, Allah'ın ilmi aldı da o, dengizden bir tamçı, dengizden bir katrede gel. Mana shu ma'noda insonni Alloh ilmga targ'ib qiladi. Ilmni o'rganishga buyurar ekan, Qur'oni Karimda ziyoda qilinishini buyurilgan yagona narsa ham ilm bo'ldi. Qur'onda biror narsani ziyodasini so'rash buyurilmagan. Robbana atina fi dunyo hasana, dunyoda yaxshilik bergin, boshqa bo'lgin, lekin bitta ilmga kelganda va qur robbi zidni ilma. Ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Robbim ilmimni ziyoda qilgin deb duo qil. Rasul Akram alayhisalatu vasallam har kunga ertalab kechpaytki duosi bor edilar. Biz bugun shu duoni o'rganamiz va bundan keyin har kuni shu duoni qilamiz va inshaalloh o'rganadigan ilmimizga bu ruhoniyat bo'ladi, manfaat bo'ladi, baraka bo'ladi. Allohumma zuqni ilman nafi'a va rizqan wasi'a va amalan mutaqabbala. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Qarang, Rasul Akram alayhisalatu vasallamni tongda tun avvalda qiladigan duolari. Allahumma rzuqni ilman nafi'a. Allahum menga foydali ilm ber. Va rizqan wasi'a. Keng rizq ber va amalan mutaqabbala. Qabul bo'ladigan amal ber. Ilmni o'zini so'rayotganlar yo'q. Parvardigor ilm bergin, uni o'zi kifoya emas. Ilman nafi'a, foydali ilm bo'lsin. İlimler var insanı zararlatka ap getirdi. İlimler var insanını halaç kıladı. İlimler var bütün insaniyetini kanını tökedi. İlimler var cebir zulümde hizmet kıladı. Faydasız olar. İlim insaniyetke menfaatli olsun. Beşeriyetke bütün varlıkka menfaatli olsun. Mene şu ilimini soru yaptılar. Keliyle şu duanı kılıp bugünkü sohbetimizde yakın yasayımız ve birgelikte amin deyip inşallah sohbetimizin devamını ya huftanda ya ki ertegelik kümü sohbetimizle devam ettiremiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke elhamdu ala kulli hal ve leke şükrü ala kulli hal ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ver diyara özünge yol varıp dua kılıp kul açıp dua kılıp iltica kılamız. Allah özün ilim sıfatıdan, özündeki ilim sıfatıdan bizlerge alışını targıp kılgen ekensen Allah özünden ilim sorup bugün sohbetimizi başladık. Allah bizlerge faydalı ilim bergin. Allahümme rızıkna ilmen nafi'a. İlmin nafi'a buluşu için rızkına ahamiyeti köpeken. Ve rizkan vasi'a. Allah bizlerge keng rızk bergin. Ve amelen mutakabbala. Yine bir rivayette ve rizkan tayyiben. Allah pak rızk bergin. Ve amelen mutakabbala. İlim var, rızk var. Lekin amel bulması fayda yok. Allah faydalı ilimlerini bergin. Allah başlayan sohbetimizde hemimiz için, el yurt için, avladlarımız için manfaatli buluşunu nasip etkin. Subhaneke Allahumma bihamdike la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve sallallahu ala Muhammed ve alihi ve ashabihi.